Dragon Urus va mana shu Dragon Player, Dragon 501 hammasiga 8 ta obunachi, 7 ta video. Voy. 7 ta video. Yo, barcha-barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Dragon Player. Lucky Block o'ynadik. Lucky Block ko'rsatib ber. Mana dahshat video. Mana faqat taska bir qo'ygan menga o'xshab, mana bu video. Mashina ko'rdik. Oyakka kim bo'ladi? Oxirga qaytaramiz. Yo, barcha-barchaga salom bo'ldi. Sizlar bilan bugun mashina kreativdamiz. Mashinalarni ko'ramiz. Mana o'sha qo'yib ber ko'rsin. Yo, o'zlarini topasiz. Bunday mana. Mana o'ynagan, uchgan, uchgan o'ynab. Shu videoga bitta obuna bo'lib qo'yamiz. O'zim shaxsan obuna bo'lib qo'ygan. Obuna tugmachasi, mana obuna bosasizlar bitta. Va videolarga kirib, videolarga kirib, videolarga fikr bildirasiz. Fikr bildirasiz. Qayerda nosozlik bo'lgan, qayerda to'g'rilik bo'lgan. To'xta. Qara. Shu payt menga dahshat narsa berib qo'yganda. Nima? Yondiradigan qancha? Shu payt ko'rganing. Shu Lucky Blockni o'yin tortib ko'ringlar, bolalar. One Block. Mana Lucky. Hozir Lucky Block o'ynadik videosi. Lucky Block. Lucky deysan-ku? Lucky Block. Mana shu dahshat qilchiydi, bolalar. Bola. Yes, mashin ko'rib hayron bo'lganman. Ko'rasizmi? Shunday videolarga qarab. Shunday videolarga qarab. Like bosib qo'yasiz, tir setup. Shunday menga qarab. Mana sizlar meni eng ko'p like'imni ko'ring. Bu yerda hozir eng ko'p bo'lib turganman. Mana shu bo'lib chiqadi. Yo'qdini bosib tur. Shunda? Yo'q. Ana shuni bos. 36 like bor ekan. Hammasi bo'lib 44 ta edi, to'g'rimi? Shunda. 44 ta, 1501, 2-jami, 2024-yil. Va bitta videosga yo'q, to'xtanglar. Emas. Men bu bitta videosga kirib mana shu boshinani bitta ko'ringlar. Ammo bitta mana shu videosiga kirib, Dragonuzdan salom deb qo'yishinglar bo'ldi. Oxirgi videosida. Men hayot sababli men Dragonuz